Büyük ajdodlarimizning hayot tarzi, ularning kiygan kiyimlari-yu foydalangan ro'zg'or buyumlarigacha bizni qiziqtirib kelgan. Moziydan o'lanlarga ko'chib, doira sadolari ostida otilib chiqqan o'lanu laparlar, folklor qo'shiqlari esa bizni tarix bilan bog'laydigan ko'prik aslida. Festivalda 6 ta folklor jamoasining sahnadagi do'stona bellashuvi chin ma'noda yig'ilganlarga o'zgacha zavq bag'ishladi. Tanlovning yana bir o'ziga xosligi, unda ishtirok etgan jamoalar turli millat vakillaridan tarkib topganidadir. Rus, qozoq, tojik, Ozarbayjon kabi 10 ga yaqin milliy madaniy markazlar faollari ham o'zlarining millatlariga xos bo'lgan an'ana va marosimlarini ko'z-ko'z qilishdi shu kuni. Men Navoiy viloyat bo'limi Ozarbayjon milliy madaniyat markazining raisiman. Bugungi go'zal bayrama biz Zarafshon shahridan kelmişik. Zarafshon shahrida çox millətli xalqlarımız var. Biz hamımız çox mehriban yaşayırıq. Musiqilərimiz, adət-ənənələrimiz hamısı bir-birindən gözəl, bir-birimizə uyğun gəlir. Bugün go'zal bayramda hamımız çox millətli xalqlarla nümayiş etdirəcəyik. Русский культурный центр города Зарафшана. Мы очень рады, что мы присутствуем здесь на фольклорном празднике. Мы можем представить нашу культуру, нашу традицию, обычаи. И очень ценим дружбу между всеми народами, которые мы представляем. В Узбекистане 130 народностей, национальностей. И мы это очень ценим. Дружба, любовь между нами всеми. Самое главное – это мирное небо, любовь, дружба и счастье детям. Біз Зарафшан қаласы қазақ мәдени орталығынан келіп тұрмыз. 4-ші мектеп оқытушыларымыз, отандастарыма Наурыз мерекесі құтты болсын деймін. Біз Зарафшан қаласында бірнеше ұлт өкілдері жасайды, барлығы міне тату тәтті. Біз осындай мерекеге келіп қалдық. Бұл мерекеменен бүкіл Өзбекстан халқын құттықтаймын. Bu bitta oddiy Navoiy kom metallurg kombinatini o'zining hududidagi shu madaniyat uylari o'sha klublarda qatnashchilardan qilingan o'sha ansambllar. Folklor gruppalarda men hayron qoldim. Bular juda ham salohiyatli. Hammasi mana bemalol respublikamizdagi juda ko'p mana shu tadbirlarda, shu respublika miqyosidagi xalqaro tadbirlarda qatnasha oladigan darajada bular juda mahoratli ekan. Әуеліден сыйлай жұр аталардың, ақ сақалды қария бабалардың. Сәлем салсаң еліп әдепінен әр қашан. Қабыл болар аталар ай, аталар ай. Ал ақ келін мұра жерде отырған ақ сақалды қарияларға, ақ жалықты аналарымызға, және де Ташкенде келген қонақтарымыз, ағаларымыз, апаларымыз. Bizim mamlakatimizda her bitta hududi o'ziga xos, betakror folklor an'analarga ega. Bitta hududning folklor ijrochiligi ikkinchi tomonga kelishga o'xshamaydi. Mana shu rang-baranglik, mana shu go'zallik ildizlari nihoyatda teran bo'lganligi uchun, qadimiy bo'lgani uchun muhim o'sha xalqimiz o'sha asrab, avaylab yetkazib kelgan. Bugungi o'zining nihoyasiga yetgan festivalimiz ana shunday qadimiy qo'shiqlarning ko'pchiligiga qaytadan hayot baxsh etdi deb o'ylayman. Men bu mutaxassis sifatida toki ilgari o'zim eshitmagan ayrim qo'shiqlarni eshitdim. Mana shu Zafarobodning qo'shiqlarida, Zarafshonliklarnikida masalan, hech hayron bo'lgan joyim bo'ldiki, hatto o'sha
uzak uzak joylarımızda, üç kudukta, başka tümallarımızda hem uşa kadimi anılar saklanıp kalkan eke. Ve işte biraz bizde memleketimiz kub milletli de memleket. Türlü milletvekilleri ahir katı olup uşa yaşayımız Özbekistan bizim ümmi uyumuz. Bana şu ezgü gaye bu festivalde özünün eksini kaptı. Bu yıl uşa fakat Özbekçe koşuklar demez, Kozak dili demez, Azerbaycan dili de, Rus dili de, başka dillerdeki folklor eserleri icra edildi ki, bunlar ise her bir cemaat özünün işi gayet kette bir masuliyet ve yandaş gereken gösterdi. Jamoalarni ko'rib, ularni hayajonini, tayyorgarligini ko'rib, odam o'zingiz mana shunaqa bir millatimizni yaxshi ulug'vor bir san'ati borligidan g'ururlanasiz. Mana tog' metallurgiya kombinatida faqat oltin qazilmasa ekan, mana endi o'zimizni san'atimizning ildizlari kovlanyapti. Buni yangi qirralari topiladi, yangi talentlar kashf etiladi. Bu bilan mamlakatimiz rahbarini mana yoshlarni bo'sh paytini mazmunli o'tkazish, ularni band qilish borasida qilinayotgan katta bir ish bu. Katta bir xayrli va savobli ish. Bolalar shu o'zbek madaniyatini hali aytganimdek ildizi bo'lgan faktlarni qadrlaydi, unga bir e'tiqod qo'yadi, ota-bobolarimizdan qolgan qo'shiqlarni o'rganadi va o'z navbatda ular ukalariga, ukalari boshqa do'stlariga yetkazadi va san'atimizni, madaniyatimizni rivojiga o'zini hissasini qo'shadi. Tanlov respublikamizda ko'zga ko'ringan tajribali xalq artistlari, rejissyorlar va madaniyat xodimlari tomonidan adolona baholab borildi. Shuningdek, ular tomonidan mahorat darslari ham o'tkazilib, jamoalarga kelgusi faoliyatlarda zarur bo'lgan taklif va tavsiyalarni berishdi. Birinchi navbatda bir narsaga e'tibor berish kerakki, bitta estrada ham bor, vokal ham bor, raqs ham bor, hamma narsa bor, lekin birinchi marta folklor janrga, xalq ijodiyotiga katta e'tibor berib, mana shunaqa bir katta festival uyushtirishdi. Har bitta dastur boshqa dasturga o'xshamaydi, har bitta dasturning o'zining mavzusi bor va uni yoritishga harakat qilishdi. Tabiiyki xatolar bor, xatolarsiz hech qanaqa ish bo'lmaydi. Sen kelin qutta bo'lsin. Qo'shquduqdan kelib qoldik Navoiyga. Bo'lib jatgan to'ylaringiz qutta bo'lsin ay. Tamasha to'y buluda yag'ayin. Bo'lib bir shat tumanga ko'ktem ayin. Ko'kdan kutgan ag'ayinlar o'sha kunday baqot toyi bugun ekajastin ayi Yeah.
Ko'p millatni bir davraga jamlagan chinakam san'at bayrami. Garchi g'oliblik uchun kurash maydoni bo'lmasa-da, tanlov shartiga ko'ra g'oliblar aniqlandi. Eng oliy mukofot, ya'ni Grand Prix'ga Zarafshon shahridagi Oltin Vodiy madaniyat uyi qoshida tashkil topgan Dilnavo ansambli munosib deb topildi. Birinchi o'rin Zafarobod qo'rg'oni yoshlik madaniyat va sport markazi qoshidagi Shodlik ansambliga. Ikkinchi o'rin Samarqand viloyati Nurobod madaniyat uyi qoshidagi Kamalak ansambli hamda Uchquduq shahri Uchquduq madaniyat saroyi qoshidagi Sahro ansambli ishtirokchilariga nasib etdi. Karmana tumani Navroz madaniyat klubi qoshidagi Do'stlik ansambli hamda Zarmiton koni Konchi madaniyat uyi qoshidagi Chormitan ansambli esa 3-chi o'ringa munosib ko'rildi. Mana bugungi ko'rik tanlovda eng oliy o'ringa, sovringa ega bo'ldik. Hammalaringni mana shu sovrin bilan tabriklayman chin yurakdan. Har doim yurtimiz ana shunday chiroyli festivallar, bayramlar bardavom bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bizga shunday sharoitlarni qilib bergan yurtboshimizga mingdan ming rahmat. Mana rahbarimizga ham kattakon rahmat. Azizlar, hamisha yaxshi kunlarda uchrashaylik. Я рада, что Русский культурный центр участвовал в фольклорном празднике Узбекистана, потому что все народы должны дружить, все друг друга должны любить. Всем счастья, всем мира, всем любви. Azərbaycan Milli Mədəniyyət Mərkəzi adından bugün bu gözəl bayramda iştirak etdiyim üçün çox sevinirəm. Çox sevinirəm ki, bütün millətlər arası, bütün xalq bilən dostluğumuz eynidir. Biz iki millət, bir millət, iki dövlətiz. Onun üçün biz hər daim bir yerdə adət ənənələrimizi, urf adətlərimizi bir-birimizə tanışdırmaq üçün çox sevinirik. Bugünkü bayramımız üçün də hamınızı təbrik edirəm. Qabaqdan gələn Novruz bayramı münasibəti ilə də çin qəlbimdən, Ürəkdən təbrik edirəm. Millətim, bayramın mübarək olsun. Qazaq xalqının mədəni ultuq salt dəstürlərini kürsədik. Gəlib, bu merikədə biz otub alğanımızda qoğanışdımız. Barlıqlarımızda merikəmin qıtıqdayımın. Eş vaxtda qanatlarınız dalmasın. Osu mədəniyyətimizdə жоғары көркіндетуде biyiklərinin көріне беріңіздер. Ən avalo, Maşınay festivalini təşkil qilganlarga rahmat aytamiz. Çünki bu festivalda mana ko'rib o'tiribsiz, bizdə nafaqat o'zbek millati, mana qozoq Azərbaycan, Rus millətləri bilan birgəlikdə qılan festivalımız samara verib, dostluğumuz qələbə qozondu desəm ham adashmagan bo'laman. Hammaga rahmat. Oliy o'rin bilan hammalaringizni tabriklayman. Bahor bayramingiz muborak bo'lsin. Garchi kimdir oliy mukofot, yana kimdir birinchi o'rin, boshqa bir jamoa esa 3-chi o'ringa munosib topilgan bo'lsa-da, sahnaga o'zbek millatining o'lmas qadriyatlarini olib chiqqan kelajak avlodga ma'naviyat va madaniyatimizni sayqallashtirib, meros qoldirishga o'z hissasini qo'shayotgan har bir jamoa oliy mukofotga munosibdir. Zero, Qizilqumning oltin merosi shu zaminda yashayotgan har bir insonga g'urur bag'ishlaydi. Yashashga bo'lgan ishtiyoq, san'atga bo'lgan hurmat, vatanga bo'lgan mehr-muhabbat va sadoqat tuyg'ularini kuylab, olis-olis cho'l bag'ridan yangrayveradi. Bu sehrli ohang esa tarixdan tarixga ko'chib, o'zbek xalqining boqiy an'analarini opchilagancha avloddan avlodga meros qilib yetkazishda davom etadi. Stop.